Madina 21 yoshda, Andijon shahridan. Oilali, 2 nafar farzandning onasi. Asl kasbi hamshira. Ko'rsatuvda ishtirok etish eng katta orzularidan biri. Albatta, yaxshi niyat bilan harakat qilsangiz, orzularingizga yetishasiz. Madina xonga omad tilab, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Olopazanda ko'rsatuvining 65-chi mavsumida 4-chi ishtirokchi Madina bo'laman va biz bozor qilishga keldik. Ana endi bozor qilishni boshlaymiz. Bugun men qizlarga shirin taomlar tayyorlab beraman. Piyoz olamiz endi. Pomidor olishim kerak. On besh daqiqada bozorlik qilib ulgurasizmi? Ulguramiz. Mana endi hamma sabzavotlarni olib oldik. Endi go'sht mahsulotlariga o'tamiz. Qaymoq olamiz. Qismetdan olamiz. Shakar olamiz. Margarin kerak bo'ladi. Krahmal kerak ekan, kukuruzni. Uni olamiz. Yog' olamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Anaqa berasiz? Qiyma berasiz? Yo'mi yo'qsiz? Yo'qsizroq bera qoling, mamnunmi? Qancha? 700 gram bersiz. Yaxshimi? Ha. Anaqa go'shtni berasiz, yo'qsizroq lekin. Yo'qsizroq va yaxshi yumshoq pishadigani. Qaysi biri? Qancha beraman? Yarim kilo berasiz. Onta dona berasiz? Yashilidan berasiz. Anaqa eriydigan siriz bormi? Azgina bera olasizmi? Qancha? 100 gram, 200 gram. Eriydimi bu? Eriydi. Ko'pini qizasiz. Mamnisi kesib bera olmaysizmi? Kesilmaydimi? Mam, yaxshi bo'ldi. Mazasi zo'r shuni yaxshi. Bitta bera qoling. Bozorligimizni qilib bo'ldik va 15 daqiqada tugatdik. Ana endi oshxonaga borib mazali taomlar tayyorlaymiz. Bugun men ham mehmonlarimizni Pelagol choylari bilan mehmon qilaman. Bozorlik qilishda qiynalmadim. Hammasi yaxshi bo'ldi. 15 daqiqada ulguraman deb o'ylamagandim, lekin 15 daqiqa bemalol yetdi va menga berilgan 400 ming so'm pul ham bemalol yetdi. Men bundan juda ham xursandman.
Mana oshxonaga ham kelib oldik. Ana endi shirin taomlar tayyorlashga kirishamiz. Birinchi bo'lib shirinligimizni tayyorlab olamiz. Shirinlik uchun men New Yorkcha tayyorlanadigan cheesecake'imizni tayyorlab ko'rsatib beraman. Kuzatib borsiz, hammasini o'rganib olasizlar. Birinchi bo'lib tovamizni ozgina qizdirib olamiz va kerakli mahsulotlarimizni birin-ketirlikda solib ketamiz. Endi idishimizga 150 gram shakar solib olamiz. Va azgina tuz solamiz. Va 50 gram makka jo'xori kraxmalini solamiz. Azgina aralashtiramiz. Qizib turgan tovamizda shakar bilan kraxmalimizni aralashtiramiz va unga 2 tuxum chaqamiz. Bularning barchasini juda ham past olovda aralashtiramiz. Va 400 gram qaymog'imizni solamiz. Massamiz quyuq holatga kelgunga qadar yaxshilab aralashtirib turamiz. Massamiz qo'yildi. Ana endi uni tagini o'chirib va uni ichiga 100 gram sariyog'imizni solamiz. Endi maydalab olingan pechenyemizga 100 gram yog' solamiz. Mana eritilgan sariyog'imizni tovachaga solamiz va yaxshilab pechenye bilan aralashtirib olamiz. Ana endi buni qalbimizga solamiz. Tayyor massamizni qolib ichidagi masalig'imiz ustiga quyib olamiz. Ana endi maydalangan pechenyemizni tayyor massamiz ustidan sepib chiqamiz. Mana cheesecake'imiz tayyor. Endi uni qotirish uchun muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Ana endi issiq yeguligimiz uchun gnom somsalarimizni tayyorlab olamiz. Buning uchun nachinkasiga 1/2 kilo go'sht va piyoz kerak bo'ladi. Ularni mayda kubik shaklda to'g'rab olamiz. Go'shtlarni mayda to'g'rab oldik. Ana endi uni ziravorlar bilan aralashtirib, azginaga marinovat qilib qo'yamiz. Buning uchun bizga shirin paprika, murch va zira kerak bo'ladi. Tuz kerak bo'lmaydimi? Tuz ham kerak bo'ladi. Somsamizning eng qiziqarli joyi, somsalarimiz suvli chiqishi uchun men gazlangan suvdan foydalanaman va unga ozgina quyaman. Shunda go'shtlarimiz yumshoq pishadi va suvli bo'ladi. Piyozlarimizni ham mayda qilib to'rg'ashni boshlaymiz. We'll be right back.
Mana endi piyozlarimizni ham to'g'rab oldik, lekin buni go'sht bilan aralashtirmaymiz. Bir chetga olib turamiz. Endi xamirimizni tayyorlab olamiz. Xamir uchun bizga ozgincha tuz, smetana va sariyog' kerak bo'ladi. Ishimizni boshlaymiz. Ularni yaxshilab un bilan qorib olamiz. Mana somsamizning xamirlari ham tayyor. Endi buni ozgincha tindirishga olib qo'yamiz. Mana azizlar, shirinligimiz ham tayyor, somsamiz ham tayyor. Ana endi men asosiy taomni tayyorlashni boshlayman. Buning uchun yarim kilo qiymaga 3 dona piyozni qirishdan o'tkazib olamiz. Qanday taom tayyorlayapsiz? Turk milliy taomi bo'lgan beti kabob tayyorlaymiz. Bu taomni o'zingiz yoqtirasizmi yoki mehmondorchilik uchun mos deb o'ylayapsizmi? Mehmondorchilik uchun mos deb o'ylayman. Mana piyozimizni ham qirishdan chiqarib oldik. Ana endi unga ziravorlarimizni solib olamiz. Ana endi beti kaboblarimiz uchun ko'katlarimizni ham to'g'rab olamiz. Ana endi tayyor massamizni aralashtirib olamiz. Ana endi massamizga ozgincha zaytun yog'idan qo'shib olamiz. Qiymamizni ustiga ozgincha sarimsoq piyozimizdan qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Mana tayyor qiymamizni endi kabob ko'rinishida listimizga joylab olamiz. Qog'ozimizni ozgina yog'lab olamiz. Qiymalarimizni kabob ko'rinishiga keltirib oldik. Endi uni ustini yog' bilan ozgincha yog'lab olamiz. Yog'lab olingan qiymalarimizni endi 180 gradusda 20 daqiqaga qo'yib olamiz. Ana endi salatimizni tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun menga bulg'or qalampiri, pomidor, bodring, zaytun va brinza kerak bo'ladi. Ishimizni bulg'or qalampirlarimizni to'g'rashdan boshlaymiz.
Qalam bulg'oq qalampirlarimizni to'rg'ab oldik. Endi navbat bodringga. Tayyorlayotgan salatim ayni yozbob, hamma mahsulotlarim barabara solinadi. Ana endi piyozimizni ham to'rg'ab olamiz. Ana endi cherry pomidorlarimizni ham to'rg'ab solib olamiz. Obbo, chiroq o'chib qoldi-ku. Endi nima bo'ladi? Davom etavering. Ana endi zaytunlarimizni ham to'rg'ab olamiz. Mahallangizda chiroq tez-tez o'chib turadimi? Ha, svet o'chib turadi, yonib qolar endi. Salatimizga masalalarimizni to'rg'ab oldik, lekin bizda haliyam svet yo'q, lekin ishimizni davom ettiramiz va endi salat barglarimizni qo'limizda to'rg'ab chiqamiz. Mana salatimiz ham tayyor. Endi buni aralashtirmaymiz. Bir chetga olib turamiz. Mehmonlarimiz kelgandan so'ng aralashtirib tortamiz. Ana endi xamirimizni zuvala shakliga keltirib olamiz. Svet o'chgan bo'lsa-da kayfiyatimizni tushirmaymiz. Somsalarni tandirda yopasiz shekilli. Shunaqa shekilli. Mana zuvalachalarimiz tayyorlab oldik. Ana endi go'sht bilan piyozimizni aralashtirib olamiz. Masalig'imizga ozgincha yog' ham qo'shib oldim. Bu somsamizni yanada suvliroq qilishi uchun. Ana endi zuvalachalarimizni yoyishni boshladim. Xamirlarimizni ham yoyib oldik. Endi ichiga massamizni solib, tugishni boshlaymiz. Bizda gnom somsalar mana shunday ko'rinishda tugiladi. Somsalarimizni ham tayyorlab oldik. Ana endi ularni listga joylab, duxovkamizga 180 gradusda yarim soatga pishirishga qo'yamiz. Vaqtimizga svet ham kelib qoldi.
Ana endi tayyor bo'lgan beti kaboblarimizni lavash xamiriga o'rab olamiz. Beti kabobning pishloqlarini qirg'ichdan chiqazib olamiz. Beti kaboblarimizni ustini yog'lab, yana bir bor duxovkaga 10 minutga jo'natamiz. Ana endi duxovkamizga joylaymiz. Mana shu bilan oshxonamizdagi barcha ishlarimizni yakunladik. Ana endi mehmonlarni kutib olishga tayyorlanamiz. Oshxonamizni 2 soatda 18 daqiqada tamomladik. Oshxonada taom tayyorlashga qiynalmadim, hammasi yaxshi o'tdi. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugun biz ko'rsatuvimizni boshladik va biz bugun Madina xonning xonadonlaridanmiz va Olov pazanda reality show'sida bugun 4-kun. Demak, bizda finalga 1 kun qoldi. Xo'sh, qizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Charchamasdan hammalaringiz kayfiyatingizlar yaxshimi? Azizlar, bugün mani keyfiyatim yana ham yaxshi, çünkü bugün ko'rsatuvdagi ishtirokchi qizlarni hammasi shu yerda. Sevinch, assalomu alaykum sizga alohida. Tuzumsiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ne, bizani ko'zimizmi deydi sizga? Darro kasal bo'ldingiz. Charchab qoldim. Charchab qoldim. Hozir yaxshimisiz? Yaxshi. Kayfiyatingiz? Alloh. Juda ham yaxshi. Xonadonga kirgan zahotim xushbo'y hidli kelishni boshladi. Demak, Madinaxon hammasiga hozir nozirlar. Demak, chaqiramiz uni Madinaxon qizlar. Keling Madinaxon. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar xonadonimizga. Yaxshi keldinglarmi? Charchamasdan. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshiman. Charchab qolmadingizmi? Rahmat. Sog'liklaringiz? Yaxshi. Shu kunni qiynab qo'ymadikmi sizni? Yo'q, hammasi yaxshi. Oshxonada pishib, erib, oqib ketmadingizmi shu qadar? Yo'q. Juda yaxshi. Xo'sh, Madinaxon, nimalarni qo'yladingiz? Hamma taomlar tayyor. Xo'sh, Madinaxon, bozorlikni necha daqiqada qildingiz? Bozorlikda 15 daqiqada qildim va men 395 ming so'm pul ishlatdim. 395 ming so'm pul ishlatdingiz. Juda ham yaxshi. Necha soat tayyorladingiz? 2 soat 18 daqiqada. 2 minutimiz qoldiribsiz, ishlatyapsiz 2 minut deb. Juda ham yaxshi. Hamma taomlaringiz tayyor. Tayyor. Choydan quying. Rahmat kattakon. Olinglar qizlar. Xo'sh, choyinglarimizni qoldiring, panezingizni ovuring. Madinaxon, salat tayyormi? Tayyor. Juda ham yaxshi. Borib bemalol salatingizga tayyorgarlik ko'ring. Ha, yaxshi o'tiringlar. Boringlar. Xo'sh qizlar, men haqida g'iybatlashamiz bugun? Bilmasam. Bilmasam. Nega? Anorpa, nega kayfiyatingiz yo'q? Javob ber, bormi? Nega kayfiyatim yaxshi? Hayot ham shunaqamiz, opa. Og'ir. Kam gapmisiz hayotda? Uyda boshqacha, boshqa joyda boshqacha. Ya'ni, ko'p gapirolmayman deb boshqacha. Nega? Uydachi. Chunki men o'zingizni galingizda men ko'rdim-dingiz, boshqacha edingiz. To'g'rimi? Ah, chumadim xullas, mayli. Sizchi qoqindim? Kayfiyatlarim a'lo. Qalay yig'ishtirib oldingiz? Oshxona meni kutdi, ishtovala ham kutdi. Men ularni kutgan holatda yig'ishtirdim. Juda ham yaxshi. Omad tilab. Ana dasturxonimizga salatimiz ham yetib keldi. Kela qoling. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Oh, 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 oh. Ko'rinishcha ajoyib bu. Olinglar qizlar. Bu o'zimizni grech. Voy, grech. Grechka? Grekcha. Yo'q, grekcha. Bu o'zimizni grekcha salat.
Aynı yoz bab deyip şunu tanladım. Doğru ettiniz. Bu oldu. Kızı bunun mazası gibi haber veriyorum size. Siz varıp inştanınızı tergeleyip bir mal kuruluyor. Yakımlı iştaha. Hoş kızlar. Hem öyle yakımlı iştaha alıyla. Çay çoğalıyla. İçiyle çayıyla. Ah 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 ah. Piyala kulçalarımla boşluğa aldık. Kızla yakımlı iştaha hem öyle alıyla. Kızın fikriyle bu seyit oraya değil mi lan? Mavide o vitaminli saldiğimi astım. Şimdi yapıp korumam. Şimdi yapıp korumam. Bu canım yiyin selam yemastım de. Bunu iş gerek. Faydalı. Yo, ben yoktu. Şimdi yiyemem oyda kırışkeni yemastım. Özüm tayarla birerdim bu canımla ki. Özüm yapıp korumastım. Yok mesela yiyeceğim. Şimdi yok yiyemem mi? Yakış çıkıp da. Tuzları tamam. Tuzları yem yakışı. Hoş anarpı. Salatı renk ve renk değil, menge yoktu. Cüdeyim yaşı terli geldi. İştah açar. Sarı, kızıl, bagars gelene faydalan geldi. Mazası yaşı, dedi sana. Yo, soğusu da yo. Mastadır kesliyor o tamı vardı. Az gene var şans. Leken yakışı mazası. Tuzu giyem, çayı tasar kumaya yakışı tuzu. Saat kesliyle gene etme geldi. Hoşlanan fikriski. Zevalci. Menge kesliyor bu gene için yoktu. Rastamla, yakın iştahında sen soramadın. Yürüyün, uzun örgüleyin sizden. Azizler kızlarının fikirlerini eşittiğiniz. Bu saatimizde kısır kısır kılıp işini devam etmemiz. Ne var neyse ikinci devam gibi verəmiz. Salat yoktu. Salatın görünüşü hem çıraylı. Xarxıl sabzavatlardan ibarat. Görünüşü hem çıraylı, tamı hem yaxşı. Fakat az yine taharroq bugün. Benimce sirkanı kıprak soğaldı. Bugün hamas çöydü. Salat yoktu. Toğralışları, mazası, tuzları hamas çöydü. Bahari salat yoşukken renk beren salat alıp kırdılar. Cüdeyim yakışı. Tuzları kirliyem bu sefer tuzlarıyım cüdeyim yakışıydı. Ben gibi makul geldim. Ağız tuzu normal değilim. Lekin sağal az yine taharlıgı var. Lekin mazası yakışı. Salat cüdeyim yoktu. Tamın tortup kuruşuyla yap kurdum. Ozu uyudu. Ben vitaminli salatla istimal kımıyım. Doğrusu. Lekin salat tamları tuzları yakışı. Salatım yoktu. Lekin tatıp kurmadım. Ana geleyim Azine Hanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oh, onunla alıp geldiniz. Bu yani şey, gnom samsa deyildi. O zaman aslında şuna pişirildi. Gnom samsa? He, otur gizli pişirildi. Aha, şunçasını eşitim de ki gnomçasını eşitme oğlum. Sırına işlesen her kanakasını korur ama boyu falan, gnomu, ortacası, semizi. Kurnuşdan hamalar pis üçün çıkan yokşa vattı leken. Demek bu gnom samsa. Gnom samsa. Bu gnom samsa'nın bu süzmem yanındaki? Soğusu. Soğusu. Çünkü batır batır işimiz gelişti. Ne kadar? Güzelim yakışır. Hoş. Soğutmasına iyi mi zundu? Sizge benim ara ruhsat batır geldiğinizi kuru vurayım. Hop. Sizler yakımlı işte ha. Rahman. Barın. Hoş. Kızlar hiç içtim mi değil mi ne kadar? Ben içtim geldim. Ben içtim. Sevinç. Gnomçasını içtim deyiz mi? Şurk hemen torşunu tazıyam sen. Gnom samsa. Hoş. Ne mi koşurken? Ama smurflan şapkası yok. Şapkası var. Hoş, yap koruyla kanı mazası gibi haber ağız. Al ile. Korunuştan çıralı çıktı. Korunuştan leke enjoy. Torşunu dediğim bu sam, hamuru çöktüğüm an cevap ettiler ki çoğu gitayla bunu. Bu hamur bulan, şırın çoğu bulan bay böyle diye. Lakin ben bunu niye adışmasam bu sos, süzmeden tayla yine kızlar.
Yo, tayyor, o'zlar tayyorlagan. Qaymoq bilan aralashtirilgan, ha? Sousi mazasi ham ajoyib. Somsani pishirishni chiqdi. Ko'rinishidan xamir qalin bo'lib qolgan shekilli deb o'yladim, lekin xamir ham juda ham mazali. Buxora anaqami? Qo'ynagan boshladingmi, boshlamadingmi? Bugun tushmoqchiman bozorga. Ovora bo'lmang. Ertaga ko'rsatuv tugaydi. Keyin men qo'yni bitgandan keyin qidirib yuraman. Ovora bo'lmang, bo'ldi. Uyim bilasiz-ku? Esimda qoldimi uyingiz? Yaqinda dedingiz-ku? Katta edi uylari. Ha, to'g'ri. To'g'ri. Xo'p. Yeyasizmi, yeng. Yedingizmi o'zi, yemadingizmi hali? Yo'qmi? Oling. Kimning fikri bo'lsa, qizlar bemalol ol. Yuturinglar, bir bahorami qisqamadimi, hali bozorga tushmabdilar. Hammasi gapda-da. Ko'rmaydi shekilli. Madam turaman. Rasmi? Bir maqtanmoqchi edim, mana tomoshabinlarga tikib berdi, ertaga kiyib kelmoqchi edim bo'yningni. Aldadingiz. Tikib beraman. Sizga ishonamiz. Qaraymi, biz siz ham shunaqa uyda pishirib turasizmi narsalar? O, yaxshi savol bo'ldi. To'g'risini aytadigan bo'lsam, yo'q. Asosan men qaynonam pishiradi, oyijon pishiradi. Sekin aytaman bu joyini. Kamdan kam, chunki har doim syomkadaman. Menga asosan yordamchi bu oyijonimlar. Ko'pincha oyijon qiladi. Dam olgan kunim bo'lsa, misol uchun eng qiyin ovqatlar. Misol uchun turar bodomli chuchvara. Tugib xolodilnikka yaxlatib qo'yaman. Aha, bizasini har doim xolodilnikimizda bo'ladi muzlatilgan chuchvaralar. Qolgan payt yo'q, unaqa o'tirib, somsa qilib, chunki vaqtim yo'q. Vaqtim bo'lganda ham charchab qolib, uxlashga harakat qilaman. Chunki yolg'on gapirish xohlamayman, deya tushunasizlar ko'p bo'lsa, unaqa qila olmayman men. O'sha, xo'sh. Fikringiz sizni. Qaraytpa? Yeyasizmi opa? Bugun mana nima yeb qo'ydim. Bugun ukasi unaqa o'rgatasiz maska? Yo'rgatmaskam. Endi nima? Poyda istaysin deymiz-da. Qop qanaqa maska o'rgatdi? Bilmasam. Somsani ta'mi yaxshi ekan. Somsan ta'mi menimcha haqiqatdan ham yaxshi. Qo'shilaman fikringizga. Yo'q, xamir ham. Xamir ham, ha? Sousi ham yo'qdi. Antiqa somsa. Ta'mi ham juda ham yaxshi. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Xo'sh, anar bir fikringiz bormi, opa? Menga yoqdi, ayniqsa souslari ham yaxshi. Yoqgandan ham yeb qo'ydim. Xamirlari ham, tuzlari ham. Hammasi joyida. Xamirining tuzi ham yaxshi. Ko'rsanim, siz hech davom ettirasizmi? Siz yeng. Yevring siz o'zim o'rgilaysizdan yevring. Qolgan qizlarning fikrlarini esa kamera bilan yolg'iz qolganda aytishadi, chunki maza qilib ishtahali somsa yeyishyapti. Men navbatni 3-chi taomga beraman. Bunom somsalari juda ham ko'rinishi ham g'aroyib, ajoyib, ta'mi ham yaxshi, zo'r menga juda ham yoqdi. Somsani ham xamirlari zo'r chiqqan, hammasi yaxshi, joyida. Faqat menga tuzi sal pastlik qildi. Lekin tuzini pastligi balga ta'sir qilmaydi. Siz yegulikka somsa olib ko'rdingiz, somsalarga gap bo'lishi mumkin emas. Rasa yoqdi somsalari, xamirlarini tuzi ham ichidagi go'sharni tuzi ham juda ham me'yorga yetib qilingan, pishirilgani ham yaxshi. Obkoshlari ham yaxshi. Yoniga sous tayyorlab olib kirganlar qo'shimchasiga unsi ham, sousi ham menga juda ham yoqdi. Somsaga gap bo'lishi mumkin emas. Issiq yegulikka keladigan bo'lsangiz, somsa juda ham yoqdi. Uyda ko'p tayyorlayman o'zim ham. Xamirlari, mazasi, tuzlari menga juda ham yoqdi. Somsani ozgincha tatib ko'rdim. Menimcha mazalari yaxshi chiqqan. Keling, Madinaxon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Zerikmasdim. Oy, bu qiz nimalarga pishirib kelaveradi, ichini go'shtga to'ldirib, a? O'zim o'rgilimchi ko'rinishlari chiroyli buni. Olinglar qizlar. Nomi nima buni? Bu taom emas, turkcha beydi kabob deb. A, turkcha beydi kabob. Buni ko'p yeganman, mazasi joy. Qiynalmadingiz buni pishirishga? Buni tayyorlash juda ozgina qiyinroq edi. Yo'q, harakat qildim endi. Adashmasam, siz taomli bo'yicha o'qiganmisiz, yo bir zakazga pishirasizmi, buyurtmaga? Buyurtmaga pishirib turaman. Ha, buyurtmaga pishirasiz-da, chunki bilinmayapti-da. Buyurtmaga pishirishingiz. Juda ham yaxshi. Pishirilik tayyormi? Tayyor. Juda ham yaxshi. Muzdakkina qolib ko'ring, chunki juda ham issiqdi. Biz yeb tashaymiz ungacha. Sizlarga yoqimli ishtaha. Qizlar, olinglar. Bu turkcha taom men juda ham yaxshi ko'raman. Ko'p olib yurdim buni. Hozir mazasiga baho beramiz. Olinglar. Sanchqichli ish ozgina qulay emas, shuning uchun men qiynamay qo'lda yuring.
Maqul da. Xudoymi. Oy, mazasi yaxshi, lekin menga sal qiymas quruqroq keldi, lekin ta'mi sochni bo'lmagan demoqchisiz. Sal quruqroq. Menga yoqdi. Xamiri menimcha tayyor deb o'yladim. Lo'sh xamiri, adashmasam. Ha, shunaqa deb o'yladim. Tuzlari yaxshi. Sizga qiymas quruqroq keldimi? Qiymasi sal, sal quruq. Sal, lekin ta'mi juda ham yaxshi, usti sovuqlariyu ajoyib. Anora opa sizga? Yoqdi, menga yaxshi. Unchalik ham qiymalarni ham tuzlari ham yaxshi. Ko'rinishi menimcha birinchi buni yoqdi. Ozgincha qizartirib olib, keyin ichiga o'ragan, mana boshqacha qilganlar-da. Mana shu savol bermoqchi edim. Keyin lavash xamiriga o'raganlar menimcha. Oldin ozgina pishirib olib, keyin o'rib, ozgina yoqda, u yoq buyog'ini sal qizartirib olib, keyin o'raganlar shekilli. Shunaqa deb o'yladim men ko'rinishi. Ish ko'p ekanda. Kamchiligi? Yo'q, kamchiligi yo'q, menga yoqdi misol. Osh bo'lsin, oling. Sevinch. Sevinch. Menga yoqdi. Kamchilik bormi? O'sha quruqligini aytmasa, tek qolgani yaxshi. Qiyma sal quruqroq bo'lib qolgani. Tuzichi? Tuz men baland yeyman, o'shaning uchun tuzga anaqa. Qo'shilaman, menga sal pastroq keldi. Xush quryatibdi. Nimaga hammaga kulib gapirasiz, mumkin xush quryatibdi deb qo'yasiz? Opa jon gapiring, o'zim o'rgilaysiz-da. Mazasi ta'mi qalay bo'pti, gapiring. Nimasi yoqmadi sizga? Xafa bo'lganda qanday gapirasiz? Kechirasiz, uzr edi. Shu shunday yetib kelguncha nafasim tiqilib qolyapti, xun issiq endi kechiring bo'lmasin sizga. Alohida urg'u beraman. Voy! O'zim o'rgilay, gapiring. Kulib gaplashamiz siz bilan. Xo'sh, ta'mi qalay ekan? Ta'mi yaxshi, yo'q tomonga. Faqat ichidagi anaqasi. Ozgina quruqroq. Qiymasi quruqroq, tuzi ta'mi? Tuzi ta'mi yaxshi. Qolgan hammasi yaxshi. Ozgina tuzi pastroq tuyuldi menga ham. Tuzi pastroq tuyuldi, ha, ozgina tuzi pastroq bo'lib qolgan. Xo'sh, Sevinch, qachon menga iltimos dizayn yaratib berasiz? Xohlagan paytingiz. Deb kikondan ham aytdingiz. Unda so'ramadingiz, qachonligini? Xohlagan paytingiz, Maryam opa dedi. Bo'ldi, o'tib ketdi. Hali o'qishni bitirmadingiz-a? Yo'q. Uchinchi kelinchaksiz. Yangi kelinchak. Yepyangi. Juda ham yaxshi. Hozir. Xuriyat opa. Xuriyat opa jon. Xo'sh, ertaga tayyorgarligingiz bormi? Qiz yotib olaman, siz quchoqingizga. Chindiramisiz buni? Kayfiyatimni ko'tarib gapiryapman sizga. Ertaga tayyorgarligingiz bormi o'zim o'rgilay? Yo'q. Javob qara xunuklik. Yo'q. Nega? Tayyorgarlik ko'rmadingizmi? Yo'q. To'g'risini aytsam, vaqtim bo'lgani yo'q. Xo'p. Ertaga nima fikrdasiz? Hayajoningiz bormi? Ha, hayajondaman. Qattiq, chunki umuman hech qanaqa tayyorgarlik ko'rganim yo'q. Hech narsa o'ylab ham ko'rganim yo'q. Vaqtim bo'lmadi. Bir-bir narsalarni o'ylayapman, lekin anaqa o'sha o'ylovni oxirigacha yetkazmayman. Yetkazib vaqtingiz bo'lmayapti, yetkazib borishga. Quriyat bu uyda taomlar pishirib turasizmi o'zi? Ha, pishirib turaman. Menimcha har bitta o'zbek ayoli o'z uyida olov pazanda. Men ham uyda turli xil taomlar pishirib turaman. Asosan ko'proq nima taomlar pishirib berasiz farzandlaringizga? Ko'pincha bolalarimning ko'ngliga qarayman. Ular ko'pincha menga o'choqda osh pishirtiradi. O'choqlarda oshlar pishiradi. Qizlar ertaga o'choqda osh yeymizmi? Yaxshi bo'lardi. Ha? Yaxshi bo'lardi. Menga rosa yoqadi. Demak, o'choqda bizda o'choqda osh buxorochi. Demak, ertangi kun juda ham qiziq bo'ladi azizlar. Suhbatimiz shu yerda to'xtatgan holda to'xtataman suhbatingizni. Xo'ryat opa, rosa gapga bersa gapirib yorkansiz. Yo, rahmat demoqchi edim, menga bitta ovqat topishimga yordam berganlaringiz uchun. Ha, rahmatning to'xtatib turinglar uni. Deb oling rahmat. Rahmatning tez bo'ling. Bo'ling. Maryam. Ha, gapiring, rahmat. Rahmat, menga bitta ovqatim topishga yordam berganliklaringiz uchun. Arzimaydi. Anaqa uylanib turgan edim, nima ovqat qilsam ekan deb. Rahmat. Arzimaydi. Azizlar, bizda shunaqa gaplar va biz vaqtni o'tkazmagan holda navbatni shirinlikka beramiz. Asosiy taomlarning ko'rinishi ham chiroyli, ta'mi ham yaxshi, faqatgina ichidagi o'sha qiymasi ozgina aniqa quruqroq bo'lgan. Qolgan hammasi yaxshi. Asosiy taom beyti kabob ham mazasi yaxshi chiqqan. Asosiy taomi tuzi past, qiymasi quruq bo'lib qolgan. Shuni hisobiga yoqmadi.
Ko'proq piyoz solish kerak quruq bo'lmasligi. Asosiy taomlari ham juda ham yaxshi. Duxovkada menimcha ozgina sal ko'proq qolib ketgan, lavashli xamirlar qotibroq ketgan-da, endi sal, lekin ichidagi qasi ham yaxshi mazasi, tuzlari ham yaxshi, ustiga souslar qildilar, uni ham tomatli pasta bilan. Bu ham yoqdi menga yaxshi. Asosiy taomga keladigan bo'lsak, asosiy taomda to'g'ri, ichi sal quruqroq bo'lib qolgan, lekin balki ta'sir qilmaydi. Menga yoqdi. Tayyor lavash xamiridan tayyorlagan bo'lsa ham, o'zi shunaqa qattiqroq chiqadi, lekin tuzlari men uchun yaxshi, men o'zi pasiman. Asosiy taomni ham tatib ko'rmadim. Endi qizlar baho berishar. Keling, yaxshi o'tiribsizlarmi? Shuligimiz ham dasturxonimizga yetib keldi. Aydat, bu hafta şuna mazali şirinlikli yedim kızla. Ah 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 muzdakken ha. Al ile. Namını mı bunu Madine? Bunu namı? New Yorkça cheesecake deyildi. Ha, New Yorkça cheesecake. Kızıqtırdıyız. Kirin. Madine Khan ham bizim yanımızdan joy aladılar. Kirin Madine Khan. Kızlar muzdakkine geldi, eritmesinden yiyemizi alıyla, yakın iştahı alıyoruz da Madine. Ay yumuşak kınayken bunu katı bu sekereydi boyluyordum ben. Pes uçun hamur kokuşa bırak korunuyordu. Çaynaş hocat yok iken bu şırılıkımızda? Şuna kıtayarlanırken. Birinci vat tayladınız mı? Tayyar peçeniğinden faydalandınız mı şu anda? Aha, peçeniğime ses geldi. Shirinliklari ham juda ham mazali, ko'rinishi ham chiroyli, anaqa yumshoq, songina og'izda erib ketadi. Maza. Shirinli yeb ko'rdim, mazasi yaxshi, lekin pechenyeni mazasi kelib qolgani uchun bukib qolganda qanaqadir. Shirinliklari keladigan bo'lsa, shirinliklari ham og'izda eriydigan, chaynashga ham hojat yo'q. Bolli bob, Madinaxondan bu narsani, shirinlikni retseptini so'rayman, men o'g'limga buni tayyorlab beraman. Chunki o'g'lim buni qanaqalarni yaxshi ko'radi. Bolaga bilasiz, tezroq chaynalmaydigan pishiruv qilib bersangiz, bolaga yoqadi. O'shaning uchun bolamga qilib berish uchun shu narsani men retseptini olaman pishiruvlarim. Desertga keladigan bo'lsak, desert ham juda ham ajoyib, noodatiy bo'lgan. Men birinchi marta iste'mol qilib ko'rishim, menga juda ham yoqdi. Retseptlarni o'zlaridan alohida olaman. Menga hammasi yoqdi. Shirinlikni tatib ko'rdim. Mazasi yoqdi o'zimga. Madinaxo, bola bilan qiynalmadingizmi? Yo, qiyinchilik bo'ldimi? Ozgina bo'ldi, lekin ifladim. Harakat qildim. Bizani ayollarimiz shunaqa, bolasi bormi, qaynasi bormi, har doim eblashga majbur va eblashadi ham. Qaysi taomni tayyorlashga qiynaldingiz? Taomlar tayyorlashga qiynalmadim, lekin o'rtada ozgincha svet o'chib qoldi. Shunda ozgina aniq bo'ldi. Yaxshi, svet o'chib qolganini ham hisobga olishimiz kerak ekan unda qizlar. Shuni ham baba hamma taomni yetkizdingiz. Ha, tayyorlashga harakat qilib yetkazdim. Juda ham yaxshi. Umbali sistemada men bu qizga yosh bola bilan shunchalik tayyorgarlik ko'rganlar. Shuning uchun men ularga 9 ball bermoqchiman. Sababi salat ozgina taxirroq va asosiy taomlarida o'sha qiymani quruqligini evaziga 9 ball beraman. Qolgan hammasi mazali, chiroyli va juda ham maza qilib o'tirib yedik. Shuncha harakat qilganlariga issiqda birinchi marta qilganlar uchun 9 ball beraman. Asosiy taomlari quruq bo'lib qolgan, tuzi pastlik qildi. Somsalarni ham tuzi past bo'lgani uchun shirinlikning mazasi tushunmadim. O'shaning uchun 9 ball beraman. Qolgan hammasi yaxshi, kamchiligi yo'q. Ularga mehmondorchilik uchun rahmat. 10 ballik sistemada 9 ball qo'yaman. Sababi sal lavashlari qattiqroq bo'lib qolgani uchun, bu yerda salatlarini sal taxirroq ta'mi bo'lgani uchun. Faqat menda xafa bo'lmasinlar. Qolgan hammasi juda ham zo'r, menga yoqdi. Ularni o'zlari juda ham yoqdilar menga. Muomalalari ham, mehmon kutishlari ham juda ham yaxshi. Kichkina farzandlari bo'lishiga qaramasdan hamma narsani eplab olib kirdilar.
o'zlari olib ko'rdilar, men bunga qoyil qoldim. Mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. Ertangi oxirgi finalimizda hammaga omad tilayman. 10 ballik sistemadan 10 ball beraman. Madina opamga juda ham kattakon rahmat. Bizani shunaqa kutib olganlari uchun, xushmuomala bilan kutib olganlari uchun, bolalar bilan baribir qiyin, shunchalik mehnat qilib bizani kutib olganlari uchun juda ham kattakon rahmat. Ularni tushungan holatda rahmat. O'zimga baho bera olmayman. Qizlar berishsin. Shirli menga juda ham yoqdi. Ayniqsa farzandlarga tayyorlab bersa, chaynasidan yutadigan shirli bo'pti. Madina xon bugungi mehmondorchilik uchun sizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ajoyib taomlar bir-biridan ajoyib edi. Ko'rinishi ham, tuzi ham, ta'mi ham shaxsan ham juda ham mazza qilib yedim. Oshpazsan. Qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. Xo'sh azizlar, ko'rib turganingizdek, bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib keldi va bizda ertaga final. Sevimli telekanaldan uzoqlashmang. Ertaga biz kosmetolog opamiz mana shu ayol xuritapam uylarida mehmonda bo'lamiz va ertaga bizni Buxorocha o'choqda osh kutyapti. Sevimli telekanaldan uzoqlashmang. Dasturimiz davomida kim g'olib bo'lishini kuzatib boring va menimcha ertaga juda ham sarguzashtlarga boy bo'ladi. Men o'choqda qozonda osh qilaman deganingizga qaraganda qiziq kun bo'lishiga ishonaman. Hammangiz oilangizga yaxshi kayfiyat, xotirjamlik tilagan qoldi. Hozircha esa xayrlashamiz. Xayr. Bugungi kun men uchun juda ham chiroyli o'tdi, ta'sirotli o'tdi. Buning uchun hammalarga kattakon rahmat. Kelgan mehmonlarga ham, qolaversak, kadr ortidagilarga ham kattakon rahmat. Fursatdan foydalanib, oyjonimga va turmush o'rtog'imga kattakon rahmat aytaman, qo'llab-quvvatlab turganlari uchun.